bir sahrada musulmonlar ketyapsa bir sahradan o'tib ketyapsa safarda bir qari chol qarib qolgan chol o'tga sajda qilib o'tirgan ekan o'tparastda endi o'tga sajda qilib o'tirgan ekan o'tga ibodat shunda a musulmonlar aytib haliginga tushuntiribdi ey bu o't buni o'zing qo'ling bilan yoqding keyin buni birozdan ustiga suv quysang o'chib qoladi qanday senga yordam beradi qanday foyda beradi bu o't unda nima qilay men desa eng kuchli zotga ibodat qil kim u u olloh qana bilaman quyosh kunduzni chiqaryapti kunduzni botirib tunni chiqaryapti ha haqiqatdan ham olloh shu ishni qilyaptimi ha olloh taolo qilyapti işte. u ishni bo'lmasa kim qilyapti o'ylab ko'rmagan ekanman Ot qliyəyəni yox bu ot. Tündə yaxsansan hamma yoxnu yartmaydı bu otin. Keyin Həlləgi Allahnı şeirdə tanıtdı. Keyin aytdı: "O Allah, siz deyətəyən Allah" dedi. "Hansı vaxtlarda duoyumu qəbul qılar? Hansı vaxtlarda Allah Taala məni eşitədi?" "Ha Allah Taala hamma vaxt duoyunu qəbul qəlar, hamma vaxt eşitədi səni" dedi. Müslümandır. "Yə e, uxlabamaydım?" "Yox, Allah Taala uxlabamayıdım." charchamaydimi yo'q alloh taolo charchamaydi ta uxlamaydi charchamaydi doim ish doim bandasini duosini qabul qilish alloh taoloning ala ishi subhanalloh shundakesh bo'libdi kesh bo'lganda haligi odam allohga boylanib duo qilib qarasa bunga o'rgatgan musulmonlar yotib uxlayapti ekan shunda kelib tepasiga kelib ey musulmonlar degan ekan besal qavmi antum degan qandayyam yomon qovmsizlar degan ekan sizlarni uxlamaydigan robbingiz bor sizlar qanday uyalmay uxlaysizlar degan ekan sizlarni uxlamaydigan robbingiz bor sizlar menga shuni o'rgatdinglar uxlamaydi uxlamaydigan robbingiz turib sizlar qanaqa uxlayapsizlar degan ekanda haligi shunda tushungan oddiy bir qishloqdagi bir arobiyning tushungan tushunchasi mana shu narsa bo'lgan inson kichkina bir ibodat qilgan vaqtda shayton keladida juda ko'p ibodat qilding jannatning firdavsi seniki deb g'ururlantiradi ozgina ibodat qilgandan keyin shayton keladida jannatning firdavsining kaliti seni qo'lingda endi bo'ldi uyog'iga endi bir yil bemalol o'ynab kuladigan yaxshi yani, narsa qilib qo'yding deydi yo'q imom ahmadlar aytgan ekan tuni bilan uxlamasdan kuni bilan ibodat qilgan ba'zi ashu olimlari aytadi qirq yil o'tsa ham bir marta to'shak solib to'shak solinmadi degan qo'lida ruchkasi bilan jaynamozi bilan qur'oni bilan shu mata bitta ozgina uxlab olib yana turib yozib yana o'tirib o'qiy berganekan